hodisa ikki ming o'n uchinchi yilning uchinchi martida surgutdagi asosan musulmonlar va markaziy osiyodan kelgan mehnat muhojirlari ovqatlanadigan halol kafesida sodir bo'ldi politsiyaning maxsus bo'linmasi xodimlari tomonidan soqol olingan dushanbelik o'ttiz olti yoshli ahmadjon saidov ozodlik radiosiga o'sha kuni do'stlari bilan ovqatlangani kirganini aytadi biz uch kishi xufton namozini o'qib shahardagi yagona halol choyxonasiga ovqatlangani keldik u choyxonaning nomi ham halol bizning завтрак обед ujinimiz doimo o'sha yerda shu payt maskada formasi kiyimi amon yozilgan kalta avtomatlarni ko'targan amonchilar kafega kirdi hammamizga yotishni buyurdi meni sheriklarimdan biri xo'jandlik karimjonov furqat oldiga kelib soqoliga зажигалka tiradi va yondiraymi yoki soqollarni olamizmi dedi nega soqol qo'yishimizni so'ragan edi furqat musulmonmiz tartibimiz shunaqa degan javobiga u zo'rlik qildi keyin u stol ustidagi pichoqni olib soqol kesishni boshladi keyin u ofitsiantlardan biriga qaychi olib kelishni buyurdi deydi ahmadjon uning so'zlariga ko'ra politsiya xodimlarining bu noqonuniy amallariga xonada yotgan o'n bir nafar choyxona mijozi guvoh ah bo'ldi ofitsiant keltirgan qaychini politsiyachi furqatning qo'liga tutkazib o'zing qirqasanmi kırka qirqaymi deya shart qo'ydi deya davom etadi ahmadjon ahmadjonu ha o'zim olaman dedida de, u soqolini qirqdi ulardan ikkitasi buni telefonga syomka qildi ismoilning soqolini olib bo'lgandan keyin ular mening oldimga kelib starina ok vвsтаваy hozir oqsoqollarimizni olamiz deya kuldi shunda men qaychini ber o'zim olaman dedimda soqollarini olib tashladim u shuni iphone telefonini olib videoga olishni boshladi dedi soqollarini o'z qo'li bilan qirqqan ahmadjon saidov jabrdidaning so'zlariga ko'ra toza xo'rlab buni videoga olib bo'lgandan keyin politsiyachilar surgut shahrining ikkinchi sonli politsiya bo'limiga avtobusda ularni olib kelgan va hujjatlar joyida bo'lgani bois hech qanday tushuntirishlarsiz qo'yib yuborilgan politsiyadan chiqqan ahmadjon saidov soqollari kesilgan yana ikki nafar birodarlari bilan surgut shahridagi tojiklar diasporasiga murojaat qildi ozodlik bilan suhbatda mahalliy tojiklar avtonomiyasi rahbari fayzulla aminov bu hodisa yuzasidan politsiya rahbariyatiga murojaat qilgan biroq hanti mansisk okrugi bo'yicha ichki ishlar boshqarmasi rahbari aleksandr yeroxin o'z xodimlari tomonidan qilingan shu uchun kechirim so'rab shu bilan muammo bartaraf etilganini hisoblayotganini aytdi lekin politsiya rahbarining kechirimidan qoniqmagan aminov bu vaziyatga tojikiston elchixonasiga maxsus <coughs> murojaatnoma yuborib vaziyatni kuzatib borishni so'ragan ozodlikning rasmiy murojaatiga yugra ichki ishlar boshqarmasida halol kafesida haqiqatdan politsiya xodimlari tekshiruv o'tkazgani va bu tekshiruv davomida katta miqdorda qurol yaroq topilganini ma'lum qilishdi это еще никем не доказано и не опровергнуто потому что вообще имел

aslaha ha aynan kimdan musodara qilinganini na aniqlashtirmagan hanti mansiysk muxtor okrugi bo'yicha ichki ishlar boshqarmasi matbuot markazi rahbari tamara muravchenka boshqarma rasmiy saytida suhbatimizdan keyin paydo bo'lgan rasmiy xabarda shaharning bir nechta obyektida bitta travmatik pistolet jinoiy maqsadda ishlatish uchun qayta ishlangan bitta ov miltig'i musodara qilingani aytiladi surgut politsiyasi podsho pyotr bir boshlab bergan rus bayarlarining soqolini olish odatini esga tushirgan va hozircha noma'lumligicha qolayotgan amon guruhi xodimlarini qidirayotgani va tekshirish natijalari asosida hisobot berishlarini va'da qilishdi tekshirish davom etayotganini va biror omonchi javobgarlikka tortilishiga shubha bilan qarayotgan jabrdiydi ahmadjon saidov shunga qaramasdan o'z huquqlari uchun kurashishni davom etishi va hozir ham kesilgan soqolini olmasdan yurganini aytdi umidbek ozodlik radiosi moskva radiosi